Qabulimga bir er-xotin murojaat bilan kelishdi. Ya'ni ayoldagi jinsiy a'zolarda har xil toshmachalar toshganidan. Ayolni men kresloga chiqardim va u ayolning qin yo'llari va jinsiy a'zolarini ko'ruvdan o'tkazdim. Shunda ayolda har xil yassi bo'lgan sugalsimon o'siqchalarni ko'rdim. Va ayolning eri nima bo'lgan ekan doktor deb so'raganda, men u kishiga bu kandiloma degan kasallik, ya'ni bu kandilomani davolash kerak. Buni davolash usullari hozir juda ham oson, ya'ni virusga qarshi konservativ davolab yoki bo'lmasa lazer orqali bemalol kuydirib davolash mumkin degan narsani aytdim. Shunda menga ayolning xo'jayini nima dedi? Doktor o'zi bu nimadan paydo bo'lgan deb aytdi. Shunda men albatta bu narsa erkakdan ayolga yuqadigan kasallik. Ya'ni siz tashuvchisiz, ayol esa bu narsani yuzaga chiqaruvchi deb aytdim. Shunda erkak menga qarab, "Doktor, nima deyapsiz? Men qayerdan yuqtiraman bu narsani?" deb aytdi. Hozir men sizga aytgan kasallik bu kandiloma kasalligidir. Kandiloma kasalligi bu asosan viruslar orqali, ya'ni papilloma virusi, inson papilloma virusining ba'zi bir turlari orqali yuqadigan kasallik hisoblanadi. Bunda erkak tashuvchi, ayol esa uni yuzaga chiqaruvchi hisoblanadi. Buni hozirgi kunda qanday qilib davolash mumkin? Buni hozirgi kunda virusni o'sha paytda juda aktiv payti bo'ladi, ya'ni ayollar organizmida virusni davolovchi konservativ dori-darmonlar orqali va o'sha chiqarilgan, ya'ni o'siqchalarni lazer yordamida kuydirish orqali buni yo'qotish mumkin. Agar bu narsani yo'qotmasak yoki davolamasak nima bo'ladi? Bu narsa keyinchalik qichish hissini kuchayishi, og'riqli jarayonlar yoki bo'lmasa kattaroq o'simtalarga aylanib ketishi mumkin. Buni sizga agar o'rganishingiz yoki bilishingiz uchun qanday qilib farqlasak bo'ladi degan savolingiz bo'lishi mumkin. Buni 2 xil, 3 xil ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni gulkaram ko'rinishga ega bo'lishi mumkin yoki o'tkir uchli ko'rinishga ega bo'lishi mumkin, yassi ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Agar sizda bu alomatlar kuzatilayotgan bo'lsa, aziz ayollar, bunga befarq bo'lmang. Teri tanosil shifokori bilan ginekolog ko'rigidan o'ting va bu narsani oldini olishga harakat qiling. Bu aynan jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksion kasalliklarga kiradi. Shuning uchun bu narsadan o'zingizni ehtiyot qiling. Agar shu alomatlar bo'ladigan bo'lsa, bu narsani tezroq davolashga va tezroq yo'qotishga harakat qiling. Agar sizga bu ma'lumotim yoqqan bo'lsa, bizning videomizni saqlab qo'ying va mening kanalimga obuna bo'ling.